Özbege Mavi Akasası'dan siz üçün mahsus yengilik. Endelikte siz Özbege Mavi Akasası'dan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta satıp oluşingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege Mavi Akasası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Reich Paspalit agentligi axborotiga ko'ra 7-fevral kuni Varshavada Polsha milliy mudofa vazirini sobiq o'rinbosari general Valdemar Skripchak Rossiyaga kutilmagan tarzda tahdid qilgan. Uni ogohlantirishiga ko'ra, Rossiya mobodo Ukraina ustidan g'alaba qozongandan keyin NATOni qaysidir a'zosini hududiga hujum qiladigan bo'lsa va NATO bilan to'g'ridan to'g'ri ochiq maydonda to'qnash kelishni istasa, u holda Polsha so'zsiz Rossiyadan Kaliningrad viloyatini qaytarib oladi. General Valdemar Skripchakni urg'u berishiga ko'ra, 2-jahon urushidan so'ng Rossiya tarkibiga kirib qolgan Kaliningrad ilgari Königsberg nomi bilan qariyb 2 asr Polsha qirolligiga, keyin esa Prussiyaga tegishli edi. Ammo Rossiyani bu hududda hech qanday haqqi yo'q. Xullas, general Valdemar Skripchak agar Rossiya NATO'ga hujum qilsa, darhol Kaliningradni Rossiyadan qaytarib olmoqchi. Bilmaganlar uchun eslatma, hozirgi Kaliningrad viloyati 2-jahon urushiga qadar Germaniyaning Königsberg viloyati bo'lib, 1919-yilda bu yerda Davao nomli Germaniyadagi birinchi aeroport ochilgan va mazkur hudud haqiqatan ham 2-jahon urushidan so'ng aniq sanalarda 1945-yilda Sovet İttifakı tarkibiga qo'shib berilgan. 1946-yilda esa Königsberg nomi Kaliningrad nomiga o'zgartirilgan. Endi qo'loyoqlari Kongress tomonidan bog'lab tashlangan Qo'shma Shtatlar prezidenti Jo Baydenni 7-fevraldagi tarixiy bayonotiga o'tamiz. Diqqatliroq bo'ling. Wall Street Journal agentligining axborotiga ko'ra, Jo Bayden 7-fevral kuni Oq uyda Ukrainani og'izda qo'llab-quvvatlash uchun Kiyevga ilhom bag'ishlovchi bayonot bergan. Unda Baydenni bildirishicha, keksa Jo Oq uyda 7-fevral kuni Ukraina bayrog'ini ko'ksiga taqib, Ukraina bayrog'idagi ranglar aks etgan galstuk omma oldida nutq o'qiydi va Baydenga ko'ra bu Oq uyni haliyam Ukraina uchun hamma narsaga tayyorligini bildiradi. Eslatib o'tamiz, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentligiga nomzod Vivek Ramaswamy Baydenga endi Ukrainani qo'llab-quvvatlash uchun Ukraina bayrog'idagi ranglar bilan bo'yalgan ichki kiyim va ishton kiyib urush tugagunga qadar shu kiyimlarni yechmay yurishni maslahat bergan. Boyisa Vivek Ramaswamyga ko'ra Ukraina zaminida kechayotgan urushda galstuk va bayroq hech qanday yordam bera olmaydi. Ramaswamyning maslahatiga amal qilinsa, Kiyevdagi hokimiyat tepasidagilarni tuzatish kerak. Bundan tashqari, Vivek Ramaswamyning faktlari bilan bayon qilishiga ko'ra, Ukraina urushi boshlangan kundan e'tiboran Yevropadagi barcha davlat rahbarlari va hatto Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Bayden ham Ukraina bayrog'ini ko'ksiga taqib xalqaro konferensiyalarda ishtirok etdi. Ammo nimagadir Vladimir Zelenskiy shu kungacha bir marta ham Ukrainaga 100 milliardlab dollar pul bergan Amerika Qo'shma Shtatlari bayrog'ini Qo'shma Shtatlarga hurmat belgisi sifatida ko'ksiga taqib chiqqani yo'q. Vivek Ramaswamyning xulosasiga ko'ra, Zelenskiyni Biden ko'klarga ko'tardimi, endi uni Bidenni o'zi yerga qaytarish kerak. Bu aytilgan gapga esa Bidenni tushungani aniq. Endi Polshalik general Valdemarni NATO bilan Rossiyani to'qnashuv sabab Kremlga yo'llagan ogohlantirishiga Rossiyani sobiq prezidenti Dmitriy Medvedevni javobiga o'tamiz. Dmitriy Medvedevni o'zini Telegram kanalida 7-fevral kuni qayd qilishiga ko'ra, NATO so'nggi kunlarda Rossiya bilan to'qnashuv va jahon urushi to'g'risida juda ko'p og'iz ochmoqda. Shu boisdan NATOga Rossiya bilan to'qnashuv qanday bo'lishi haqida tushuntirish berish zarur. Medvedevga ko'ra, NATO bilan urush bu Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiya kabi artilleriya, dronlar va tanklar bilan radioelektron qurollar yordamidagi urush bo'lmaydi.
kuchaydi. Sababi Medvedevga ko'ra bu safargi jahon urushida faqat maxsus yo'q qiluvchi kuchga ega bo'lgan ballistik kanotli va gipertovushli yirik raketalar ishtirok etadi. Shunday ekan NATO Rossiya bilan jangdan so'ng apokalipsis nimaligini o'z ko'zi bilan ko'radi. Medvedevni qoldirgan postidagi bu gaplarni NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg janob oliylariga yetib borgani aniq. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turf olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.